Bugün mana shu tomoshada yana bir yigit qatnashyapti. Bu yigit Muhriddin Xoliqov, meni ustozim deb bilgan yigitlardan. To'g'risini aytish kerak, keyingi paytda shu televizorda ham, radioda ham ko'p yosh san'atkorlar ustozingiz kim desa, Muhriddin Xoliqov deb qo'yaveradi. Endi qo'l olib ko'rishganmi yo'qmi, uni Xudo biladi. Lekin bu yigit 3 yildan bir Muhriddin Xoliqov bilan har kuni tunu kun birga shogirdlik vazifasini ado etyapti desam yanglishmayman. O'zi ham chiroyli ovoz sohibi. Bugun birinchi marta mana shu sahnaga sizlarni xutmiylarga o'z qo'shiqlarini havola qilmoqchi. Men ishonaman, sizlar u yigitni chiroyli qarsay bilan kutib olasizlar, chunki birinchi bor sahnaga chiqish juda qiyin. Xushovoz xonanda yigit ukamiz, kelajagi porloq san'atkorlardan Muhriddin Xoliqovning shogirdi Ozodbek Nazarbekov. Marhamat. Ozodbek Nazarbekov. Ketma, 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 ketma,